Zefor. Zefor bu nima? 20 yillik mehnat asosida tabiiy giyohlardan tayyorlangan halol dorivor mahsulotlarini siz azizlarga yetkazib kelayotgan kompaniya. Mahsulotlarimiz Germaniya, Hindiston, Indoneziya, Koreya va boshqa davlatlardan keltirilgan tabiiy halol giyohlardan tayyorlangan va O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan sertifikatga ega. Zefor kompaniyasi bo'g'im kasalliklari, qandli diabet, immunitet tanqisligi, jinsiy zaiflik, ortiqcha vazn va boshqa ko'plab kasalliklarga mahsulotlar ishlab chiqaryapti. Va hozirgi kunda mingdan ortiq mamnun mijozlarga egamiz. Zefor kompaniyasida har bir mijoz bilan individual yondashilinadi va nazoratga olinib, samarali natijaga birga erishilinadi. Bizning kompaniyamizda 100 dan ortiq xodimlarimiz siz azizlarga beminnat xizmat ko'rsatib kelishyapti. Sizning ham sog'lig'ingizda muammo bo'lsa va buni tabiiy halol yo'l bilan davolamoqchi bo'lsanglar, bizni tanlash ayni vaqti. Zefor. Biz sizga faqat sifatlisini ilinamiz.